بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم hurmatli Atraus kanalining aziz o'quvchilari. Sog'salomat yuzlarimi, tinchlar, oilalar tinchmi? Inshaalloh mana bugungi kunimizda mana ishlam barakali bo'lib o'sha markaziy masjidda qurilayotgan tahorat xonasida aktiv bo'lib yashashlarimiz qatnashyapti inshaalloh. Mana bugun shu Sirvani o'zidan mana yashaganimiz bor. Mirzobod qishlog'idan kelishdi. Ko'p qishlog'idan bor. O'zbek ustalari mana Sherjon, Muhammadvalilar boshchiligida inshaalloh mana shasharlar olib boryapmiz. Sizlar ham duo qilasizlar. Tez kunlarda harakat qilishga harakat qilyapmiz inshaalloh. Xudo xohlasa mana materiallarimiz yetarli bo'lyapti. Xudo xohlasa mana ko'p turganlarni ikkinchi etajda boshlaganmiz. Xudo xohlasa sizlar ham haqida duo qilsalaring tez kunlarda bitkazib, xudo xohlasa xalqimizga aytilgan topshirish niyatimiz bor. Xudo xohlasa endi xalqimizga mana shu tumanimizdagi barcha xalqiga mana shu ko'cha boshlari, oqsoqollarga mingdan ming rahmat. Allohim tanajonlar sog' bo'lsin, undan uzoq bo'lsin. Mana shu ish boshlagan bo'lsa inshaalloh hammalar kelishib hasharlarda qatnashyapti. Mana shu ahvolda qolishlar ehson qilgan akaxon ukaxonlarimiz bor, hoji aka hojidadalar va hoji onalarimiz bor. Hammalariga mingdan ming rahmat. Mana sinfdosh qishloqlarimizdagi sinfdosh o'rtoqlar o'zlarini ehsonlari bilan ehsonlar berib hasharlar qatnashib kelishib mana shu tahoratxona uchun hamma nimalarni imkoniyat boricha qilishyapti. Alloh hammalaridan rozi bo'lsin. Mana ob havolarimiz yaxshi inshaalloh. Mana siz ko'proq yana iltimos qilamiz, yoshlarimizdan iltimos qilamiz, ustoz ukaxonlar akaxonlar kelib mana shu boricha bir soat ikki soat obedgachami mana shu kelib qan narsalari ilohi tezroq tez kunlarda mana shu qutqazib xalqimizga topshirsak inshaalloh nihoyatda chiroyli ish bo'ladi. Endi bu o'zimizni o'zbeklarda xudo xohlasa mana hashar yo'li bilan birga ishlar bo'lgan oddiy misol oladigan bo'lsak mana Farg'ona katta kanal qazishda inshaalloh 45 kunda bitgan. Bu xalqimizni bir biriga bo'lgan mehr oqibati, bir biriga bo'lgan muhabbati, insonlarni bo'lgan bir biriga shu nimalari orqali bo'lib inshaalloh mana shu shuhaqilbashda inshaalloh hashar yo'li bilan bo'lyapti. Ular imkoni boricha tezroq qilsak xudo xohlasa juda chiroyli ishlar bo'ladi. Mana shunday xizmat qilgan akaxon ukaxonlarga tanigonlar sog' bo'lsin, undan uzoq bo'lsin. Nima niyat qilsa bo'lsa Allohimiz o'zi bersin. Mana shu kelamiz deb turgan akaxon ukaxonlarimizdan tanigonlar sog' bo'lsin. Hashar qatnashib ehsonxonlarni ham parvardigori nima maqsad niyat qilsa Allohimiz o'zi bersin. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz sofo bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin ilohim. Qurbonli obunachilar sizlar tanigonlar sog' bo'lsin, undan uzoq bo'lsin. Endi parvardigorim ishlarimizni rivojini berib xudo xohlasa tez kunda tutsak bizlarni yorug' bo'lib keltirib inshaalloh chiroyli finallar qilib olsak xudo xohlasa yaxshi ishlarda bosh qo'shib turgan olib boryapmiz. Mana ekson qilishyapti, shular sementlar, materiallar, mana plitalar hammasi inshaalloh. Allohim nima niyat qilgan bo'lsa maqsadini Allohim o'zi yetkazsin. Jannatdan raqib payg'ambar Muhammad yaxshi kunlarilohim alloh parvardigori madad berib tez kunda sog' salomat qilib allohim
Thank you.
Şu an
Thank you.